Buni qarang, qudag'ay. Mana yo'lda o'rtasidaman. Mana oldida mana budka turuvdi. Budkani ham surdik. Bitti qarang, bitti. Ertaga asfalt boshlanadi. 1700 qancha kvadrat chiqdi? Xudo xohlasa 100 million so'm mana shu yerga tikildi shu bugun. Xudo xohlasa ertaga asfalt boshlanadi. Nasib bo'lsa, Alpomish qarshilaringizda kutib olaveradi, to'g'ri kelaverasizlar. Gullar ekilib, вообще asfaltchalar bo'lib turib, mana bu yerga usti yopiladi, keyin parda suv sepilib turiladi, stol stullar qo'yilib, мороженое. Ye, onasini emsin, вообще удар joy bo'ladi. Maniki obodonlashtirish bo'yicha номер 1. Mana shu Narpayda Xudo xohlasa ajoyib restoranlardan va ajoyib pavilyonlardan bittasi bo'ladi. Kelasizlar, o'ylavoy sayagina bo'ladi, stul stullar, мороженый cha, hamma narsa, asfaltcha. В общем, niyat qilib shu restoranni qilyapmiz. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Bitta layk bosib.